<yum> kishi vafot qilgandan keyin uni qabrga oliborib qo'yishadi qabrga ba'zi odamlar qabrda yotish qanaqa bo'larkan deb bir yonboshlab ham ko'rishadi hamma sheriklari tashqarida tursa bitta tuynigi ochiq bo'lsa yonboshlashni hamma ham eplayveradi lekin bir kishini u joyga yonboshlatib yotqizib turib tepasidan guvalani urib turib uni tepasiga bir uy tuproqni bosib qo'ygandan keyingi vahima boshqacha vahima bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar bir kishini shunaqa qilib ko'mib ketishayotganda yetti qadam yurganda buni o'tqizishadi o'tirganda boshi tepaga tegib uyg'onib ketadi odamni haqiqiy uyg'onadigan kuni shu kun bo'ladi o'sha yerda qattiq qo'rqib ketar ekan odam qattiq qo'rqib ketganda agar yaxshi odam bo'lsa shunday farishtalar kelar ekanda hey odam qo'rqmagin derekan birinchi gapi shu bo'lar ekan e hey, odam qo'rqmagin derkan nahnu avliya biz seni dunyoda do'stlaring edik o'shalarmiz biz seni oldingda turamiz sen hech hijolat bo'lmagin bundan buyog'ida seni yoningda qanaqa gap so'z bo'lsa ko'maklashib turamiz faqat qo'rqma der kan o'sha farishtalar yaxshi ekanmi <laughs> payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar <Ameh> <laughs> ey odamlar og'izlaringni pokiza tutinglar bu qur'on yo'li qur'onni har bitta harfini farishtalar olib chiqarkan alhamdulillahi robbil alamin shu yerda nechta harf bo'lsa farishtalar olib kirib olib chiqib ekan shuning uchun og'zingizni pokiza tuting deyaptilar rasululloh o'sha nos chekadigan kishilarga bu yerda yo'q bo'lsa kerak bunaqa odam nos chekadigan odamlarga aytinglar og'iz bu farishta joydi o'sha farishtani joydi oy qo'rqma men shu yerdaman deydigan farishtani joyi rasululloh aytadilar o'sha farishtani xafa qilib qo'ymanglar deydilar shuning uchun ham shu ishni tashlash kerak o'shaning uchun ham doim odamni og'zi pokiza turishi kerak o'zi halol pokiza bo'lgan shifobaxsh bo'lgan piyoz yegan odamni rasululloh jamoatga qo'ymaydilar shifobaxsh narsa halol pokiza narsa piyozni yegandi jamoatga kelmagin deydilar rasululloh abdulloh ibn abbos roziyallohu anu men ayolimni menga xushbo'y va ziynatli ko'rinishini xohlayman shu xohishim qanchalik bo'lsa o'zim ham shunchalik ayolimga ziynatli ko'rinaman deydilar noz chekadigan odam qachon yonimga kelsa shu odamni xotiniga rahmim kelaveradi meni yani. sizlarni eng yaxshilaringiz ayoliga yaxshilaringiz deganlar siz agar noz u mana shu gapdan ke shuni tashay Allah uchun tashay. Keyin xotinim uchun tashayding. Avvalo Alloh roziligi uchun, keyin xotinimni roziligi uchun ding. Xotiningizni o'zingizga ham ayting shu gap. Alloh uchun va seni rozi qilish uchun tashayman shu eshit. Alloh ozi yordam bersin. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. <laughs> Ud'u ila sabiili robbika bil hikmati val mauizatil hasana. mana shu oyatni yodlab olinglar ma'nosini hech yo'q robbingizni yo'liga hikmat bilan chaqiring odamlarni Birov agar namozga qur'on o'qigani nah, yaxshilikka chaqirmoqchi bo'lsangiz yoki yomonlikdan qaytarmoqchi bo'lsangiz hikmatli gap topib qaytaring shu odam sizdan o'sha gapni eshitgandan xursand bo'lsin hech ham unga qo'pollik qilmang payg'ambarimiz qo'pol bo'lmaganlar robbingizni rahmati sababli siz muloyim bo'ldingiz ularga rasululloh o'zi muloyim edilar shu muloyimlikni xudoim aytadiki men sizni muloyim qildim agar siz qahri qattiq qalbi qattiq tili qattiq bo'lganingizda atrofingizdan ular qochib ketgan bo'lardi har bir musulmon uchun mana shu hikmat zarur siz robbingizni yo'liga kimni chaqirmoqchisiz farzandingizdimi ayolingizdimi akangiznimi birodaringiznimi shirin gap bilan chaqiring chiroyli gaplarni yodlab yuring chiroyli voqealarni esingizda saqlab yuring bir voqea aytib beraymi bir kishi sadaqotlarni maxfiy qilishlik kerakligi haqida eshitibdi birovga yaxshilik qilayu hech kim bilmasin hatto men yaxshilik qilgan odam ham bilmasin deb o'ylab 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 topibdi oxiri kechasi pulni olib bizda hozir kechasi ko'chaga chiqsangiz ham hamma tanib qoladida sizni ilgari ko'chaga kechasi chiqsa odamlar bir birini tanimasdi kechasi chiqibdida to'g'ri bitta odamni oldiga borib turib mana shuni alloh uchun mendan qabul qil de. debdi shunday pulni berib ketib yuboribdi u narigi tanimaydi ertasiga bir ovoz chiqibdi ey bitta odam xudo uchun qabul qil mendan deb bitta o'g'riga sadaqa beribdi de. degan gap tarqatbdi atrofga bu odam hayron obo ertasiga yana harakat qilibdi yana pulni olibdi ko'chaga chiqibdi yana uchragan odamni shunday qo'liga topshirib mendan xudo uchun shuni qabul qil ketibdi u kuni gap tarqabdi ey qaranglar kecha kuni bir odam bir oyog'i yomon odamga oyog'i suyuq odamga pul hadya qilib xudo uchun deb ketibdi u odamlar ham ajoyib yana ketibdi o nima bo'ldi endi uchinchi kuni yana pulni olib borib yana bir kishiga so'rashib ketibdi uchinchi kuni gap bo'libdi shu sadaqani ham shunaqa odamga beradimi bitta boyga birov xudo uchun pul berib ketibdi u boyni o'zi bermaydimi u odam yig'lab kechasi ey robbim men nima qilay men berolmayapman seni rizoliging uchun meni ko'rmasliklarini harakat qilib shu ishlarni qildimu men shuni eplolmadimu ey robbim menga yo'l ko'rsat debdi shunda xotifdan ovoz kelibdiki sen birinchi bergan odaming o'g'ri edi qalbiga hech ham yaxshilik kirmagan yoshligidan otasidan so'kish eshitgan enasidan so'kishi hech sen odam bo'lmaysan bizda shunaqayu odam podan bo'lmaysan deyveradi to'g'rimi u odam podan bo'lmaydi keyin o'g'iri bo'ladi u o'sha odamni qalbiga shunchalik yoqdi bu ishing ajab emas endi u o'g'rilik qilmasa narigi odamingga hech qachon birov hadya qilmagan doim bu ham o'sha yomon ishini qilib yomon ishda işte hayoti o'tgan buni oxiri ham yomon edi sen bergan narsa uni qalbiga shunday yoqdi e meni ham yaxshi ko'radigan odam bor ekana dunyoda uchinchi odam haligi boy odam o'zi boy ediyu birovga bir narsa bermasdi shunday <laughs> dars de bo'ldi bunga u endi butun umr mana shu ishni qilib yuradi hadya berish qanday de yaxshi narsa ekanligi uni qalbiga tushib qoldi xudo men seni rizoliging uchun shu ishni qilay deb yashirincha qilib uchta dunyoda eng yomon odamlarni to'g'ri yo'lga boshlab qo'ydi <laughs> rasululloh aytadilar innamal amalu qiladigan ishlar hammasi niyatga bog'liq sizi niyatingiz to'g'ri bo'lsa qilgan ishingizdan to'g'ri savob olasiz maqulmi <laughs> assalomu alaykum va rahmatullohi va